Assalomu alaykum, GMP Plus kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. 2026-yil, xo'p, 31 may, Xorazm mashina bozoridamiz. Xudo xohlasa, ushbu videomizda Nexia 3, Cobalt va Gentra narx-navolar bo'ladi. Narx-navolar ancha-muncha tushgan. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar, bilib olasizlar. Shu bir 3-4 oy oldin Nexia 2 ni yaxshi состояния sindagini pulini endilikda shu Cobalt Gentra asosida bo'ladi. Ishonaveringlar. Shu 80 million 2018 yil avtomat коробка Gentra, shuningdek и 65 million, 70 million законин, yil законин Cobaltlari shu asosida bo'ladi. Nexia 3lar ham narx-navolar ancha muncha tushgan. Ko'rib boraverasizlar, xudo xohlasa. Videoni boshidan bir dona like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kanal bo'lmasam, biza videomizni boshlaymiz. Reklama xizmatlarimiz uchun telefon nomerlari aytib o'taman. 97 202 51 51. Bemalol shu mashin olacak bo'lsangiz, sotacak bo'lsangiz, uy joy sotacak bo'lsangiz, bemalol aloqaga chiqib, men bilan narx-navosini kelishib, o'zlaringizni reklamalarınızı qo'ydirsangiz bo'ladi Instagram, YouTube kanalimizga. Xo'p, Ozon bilan soat 7:30, 8 bo'yotir. Xo'p, mashinalar kelishi davom etib turibdi. Ko'rib boraverasizlar, odam ko'p, yomon emas. Xo'p, savdolar ham bo'lib turibdi. 1-2 Cobalt Gentra sotildi. Bo'lmasam, videomizni bir tarafdan boshlaymiz. Oxirigacha ko'ring, siz shu 65-70 milliona законин Cobalt topib beraman, xudo xohlasa sizlarga. Ko'pchilik so'radi. Shu ko'rib boraverasizlar. Sizlardan bir dona like, bizadan sizlarga shu videoni tushirib, arzon mashinalarni sizlarga ko'rsatib berish. Kanal bo'lmasam, videomizni boshladik. Yana do'stlar, birinchisini Nexia 3 mexanika коробка, низкий посадка lar qilib tuzilganidan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, yurgani 125 ming yurgan, oppoq цвет da. Black Edition degan обрисовка lar qo'yilgan. Endi qarang, спортивный qilib o'stirilgan, тонировка lar urilib turibdi. Xo'p, bir tarafdan yana ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Ko'rsatamiz boshda. Краска, краска, defekt bormi, yo'qmi? Ularda sal краска tushgan joylari bor ekan. Yon taraflarida краска si menimcha yo'q hozir, yana so'rab beramiz. A, краска si nechikmi? Mexanik коробка, salon qismlari poliklar tashlangan. Metallari bor, orqa tarafa kolonkalar qo'yilgan. Mez defektlar qo'yilib turibdi. Bahosi shokolad baho. Yana qaranglar, 2020-yil, yurgan ham 125 ming. Metallari bor. Shularga baholari yana kami 100 million edi. Hozir buni yana 75 million aytib turibdilar. Hozir yana ustida kelishib savdolashamiz. Краска si me'da-chuda yerbellanda bor ekan, o'zlaridan bir so'rab olasizlar. 75 million aytiladi, ustida kelishiladi, savdolashadi. Hozir telefon nomerini aytib beramiz. 88 dan 362 362 0034. 0034. Ya, egasi bilan bog'lanib, kelishib savdolashib olaverasizlar. Yana do'stlar, navbatdagi mashinamiz egalardan Cobalt bo'ladi. Yili 2013-yil. 8 diska bolalar qo'yilgan. Oppoq цвет da ya. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Balonlari o'rta holatdagi, yumshoq balonlar qo'yilgan. Ishlarini qarang, mehr berilgan. Чехол, polik lyoyimlar qilingan. Deflektor, rul, потолок lar qaraytirilgan, xullas bar qo'yilgan, mexanika коробка. A, краска nechik bunda? 1-2 yilda bor dedilar. 70 million so'm aytib turibdi ekanlar, 60 million so'rabdilar buni. Ana shu 60 milliondan oshsa beriladi. Xo'p, yurganicha dag'i? Yurgani 255 ming. Motor hadoyan beri zo'rmi? Yaxshi. Necha so'm bo'ladigan yillar endi buni? 65 lar atrofi dedi. Telefon nomeringiz? 50 50 dan 97 097 28 70. 28 70 ya. 2013 yil. Lekin video yomon emas. Navbatdagi mashinamiz Cobalt 2014 yil. Пробег 124 ming. 128. 128, aha. Balonlari yaxshi, yumshoq balonlar. Xo'p, metan gaz balon qo'yilgan. 23 yilda qo'yilgan. 2023da qo'yilgan metan. Klaplar tuzilmagan hali. Klaplar tuzilmagan dedi. Motor kirish temir, darina usiklar zavod. Kraska nechka? Peshina sepili. Peshina. Tushunarli. Shularda bu o'xshaydi. Peshina sepili. Polni осушить bo'lganmi? Peshina. Aha. Ular yo'q, просто осушить bo'lgan dedilar, ha. Ko'rsatib olaramiz, salon qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Hoppa, poliklar bor, yo'nma tasalgan. Taraflari. Yurgan 128 ming. Necha so'mda turibmiz, ha? 75. 75 million. Bo'ladigan yerlar necha so'm endi uni? Bu 65 lar atrofi naqd bo'lsa. Bitib borami shu yerlari? Ish qilib telefon etaversizlar. Bo'ldi. Qani telefon nomeringiz? 99 99 749 749 55 20. 55 20. General dönüş berilen buna? Beriladi. Bo'ldi, tamam ya. Telefon orasida kelishib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Metallica цвет Gentra bo'ladi. Xo'p, mexanika korobka. Yili 2015-yil. Yurgani 200 cha dedingiz? 234 ming yurgan. Mexanika korobka. Konditsionerlar buz ishlab turibdi. Salon qismlari ham yaxshi. Kraska nechka bunda? İki detalında var. 2 detalda. Olsun neçə verəmə. 2 detalda kraska bor dedilar. Balonlarning holati zo'r. Diskalari yaxshi. Metan bormi bunda? Yılı taza metanlı. Metan bor, yil toza. Balonlar əməli 2000 kilometre yürümedi hələ paket. Ha, yaxshi diska balonlar yaxshi ekan. Salon qismi ham akkuratniy. Ava. Chexollar taqilgan, poliklar tashalgan. Ha, taza. Necha so'mda turibmiz bahosini? Ha? 72 deyim. 72. Bo'ladigan yerlar necha so'm? Videoni hozir qo'yamiz. Sразу telefon uradi. 68 bo'lsa beramiz. 68 million bo'lsa beriladi. Generalda o'z bersak bo'ladimi? Beriladi. Telefon nomeringiz? 88 510 07 00. 88 510 07 00 yana. Telefon urasizlar, kelishib savdolashib olaverasizlar. Bu yoqda ham bir Cobalt savdosi o'xshashak o'tibdi. Hozir bir so'rab ko'ramiz. Necha so'm, ne gap so'z? Hop, 2018-yil 85 million aytib ekanlar. Navbatdagi mashinamiz Nexia 3 2017 yil, пробег 200 ming kilometr, metallika цвет da. Ullari заменать berasizlar ekan bir. Hop, обрисовка lar qo'yilgan. Orqa tarafda spoiler, задний вид kamera. Salon qismlari. A, kraska nechik bunda? Bu kraska yok. Yo'q, ang родной. Родной, ha. Aha. Zo'r mashina lekin. Mexanika korobka, pultlari bor ekan, signalizatsiyalar qo'yilgan. Metani bor. Bor. Срок lari bor axir. Ha? Срок i. Metanni срок i. Hali bir 10-15 yil deyman. Aha, poliklinlar to'shalgan. Necha so'mda turibmiz? 68 olsa beracak. 68. Bo'ladigan yillari necha so'm endi? Bu 65 lar. Endi kelishamiz. Bo'ldi, tamam. Bir narsa qaytib beramiz. Bo'ldi. Videoni hozir qo'yamandan shunga qarab telefon uradilar. Yaxshi, yaxshi. Qanaqa telefon nomeringiz? 97 97 dan 648 648 1105. 1105. General nerviz beriladimi yo оформить qilaman? Kelishaveramiz. Bo'ldi. Aha. Xo'p, yaxshi, savdosi bersin. Xolasozlar generalni deyveringiz, xolasozlar оформление qilasiz. Состояние si yomon emas, bahosi ham Nexia 2 baho turibdi. Xo'p, ya, odam yaxshi, savdom bo'lib turibdi. Bir qator ko'rsatamiz. Cobalt Gentralardan, xo'p, Cobalt Nexia 3 lardan ko'rsatdik, Gentra ham ko'rsatib o'tamiz endi. Yana do'stlar, katta avvallari Gentrasi qop-qorasidan bu eng full 2023. Yurgani ham shu почти 19 mingga yaqinlashib borgan, qarang. Olov bo'lib tursin. Bolalar ham zo'r holatda. Полный обвес, magnitofon, soatlar, hamma narsa bor. Абсолют родной. Yallarab turishına qarang, quyoshda do'nib. Xo'p, salon qismlari. O, salon ichiga tutqumaz. Detallar bor ekan. Balonlari toza ko'rib turganlaringiz. Xo'p, 2023 18 800 yurgan shunda, 19 000 почти. Абсолют родной, hamma narsasi bor. Necha so'm deymiz ha bahosini? 155. 155 million. Yana плюс минус ustida kelishiladi sal-pal. Sizni kanaldan aytib kelsalar qaytib beramiz. Bo'ldi. Cho'tga deb qaytib beramiz. Ana shu videoni ham qo'yaman hozir bir yarim soat u yoqni bu yoqni telefon uraveradilar, kelishilaveradi ustidan. Avo. Xo'p, barter bor axir. Barter bor. Avo. Barter, Javob avtokredit. kraskasini, Avo. Naqd pul bo'lsa yana kelishiladi. Avo. Bo'ldi, tamam. Telefon nomeri 99dan 99 718 718 68 68. 68 68 yana telefon urasizlar, kelishib savdolashib olaverasizlar. GM Plus'dan ko'rib telefon turibman desangizlar, yana ustida kelishiladi. Aytilgan bahodan ham. Ha, egalardan Cobalt ko'rsatib o'tamiz. Yili 2016, 171 ming пробег. Balonlar yaxshi holatda, yomon emas, aldina. Металлика обрисовка lar qo'yilgan. Xo'p, metan gaz balonlari bor aynan. Klapan tuzilgan ekan. Balonlarning holati zo'r, yumshoq balonlar qo'yilgan. A, краска nechki bunda? Egasi yana ketdimi? Xo'p, salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Mexanika коробка. Чехол lar taqilgan, лем lar to'shalgan, rul. Yurgani 171 ming. Orqa taraflari mexanika ko'rib turganlaringiz. Video registrator, monitor. Egasi shu balaydan. Yon tarafga пшалка lar qo'yilgan ekan. Краска nechki bunda ag'a? Aa. Xo'p, shu yerda bor ekan краска. Bilinib ham turibdi, yana ko'rib turganlaringiz. Boshqa yerlari родной конташка dedi. Yana ko'rsatib, tekshirtirib olaverasizlar. Bahosini necha deb turibmiz ha bahosini? 85. 85. Bo'ladigan yerlari necha so'm endi buni? Bo'ladigan yerlar. Videoni hozir qo'yaman shunaqa qarab uradilar-da. Kelib urarsin ekansiz. 85 ming aytiladi, ustida kelishiladi. Xo'p. Telefon nomer 88 88 dan 459 459 0100. 0100. Bo'ladi. Necha so'radilar bozor? Yaxshi so'rabdilar. 80 lar chiqdimi? Ava. 80 ga bermadingiz. Yo'q. Shundan osta beriladi xudo xohlasa. Generalni o'zi beramiz bunga? Beriladi general. Motor ходовой ham beri zo'r axir. Motor ходовой inda ishi yo'q ag'a. Краска shu bir detalda. Bir detalda bor. Tushunarli. Yaxshi savdosi bersin. Sog' bo'l. Navbatdagi mashinamiz Oppo Bokindan Gentra 2018-yil 173 ming пробег. Mexanika коробка. Xo'p, balonlar, archa balonlar qo'yilgan ekan. Sal замена ga kelib почти. A, краска nechki bunda? Родной. Metani bormi? Metan bor mashinada. Краска lari yo'q, родной dedilar. Qiriq, chiziq. Omganlar ham yo'q ekan. Shular sal-pal dosh degan yerlari bor ekan, ay. Ava, bir ikki tosh degan yerlar bor. Salon qismini ko'rsatib o'tamiz. Полик lar tashalgan. Yo'q, yaxshi. Gap yo'q. Necha so'm deb turibmiz ha? 92 deymiz, 1-2 so'm qaytadi. 92 million. Bo'ladigan yerlar necha so'm buni? Hozir videoni yuklaymiz, shunga qarab telefon uradilar. 1-2 so'm qaytamiz. Biz 85 million atrofi bitib boradimi? Yo'q, sal chiqadi. 85 dan oshadi. Generalni beramiz bunga. Atga o'tiradi. Оформить qilish kerak. Bo'ldi. Bir telefon nomeri aytaylik. 97 97 dan 434 434 83 83 00. 00. Yana mashina egalaridan kelishib savdolashib olsangizlar bo'ladi. Bozor necha so'radi ag'a, necha bermadingiz? So'rab turibdi. So'rab turibdi. Azon bilan hali endi bo'ladi savdosi. O'zlaringiz telefon urib kelishib savdolashib olsangizlar bo'ladi yana. Navbatdagi mashinamiz Cobalt mexanika металлика цвет 2014 yil. Balonlar yumshoq balon qo'yilgan ekan, holati yaxshi. Metan gaz balonlari bor yana. Xo'p, klapan tuzilgan ekan. Пробег ini hozir ko'rsatib beramiz. Пробег i 174 ming yurgan. Oppa, ko'radimi? Xo'p, чехол, полик, лем hamma narsa qo'yilgan. Pozitsiya 2. Salon qismlari yomon emas, yaxshi. Xo'p, bir xato aylantirib ko'rsatib o'tamiz. A, краска nechi bunda? Родной, yangi 100%. Ha. Kırık, çizik, vakuum bilan chiqqanlar yo'q aq. 4 eshik shuncha. Ha, to'rt eshikda shumka bor. Motor xatolar zo'rmikan? Necha so'm deb turibmiz buni? 85 lira. Boladan yillari necha so'm deymiz? 80 so'radilar. 80 a bermadingiz. Yo'q, Osta bermadim. berajasiz. 83 aytib beraman. 83. Ha, generalga beramiz buni, general demaymiz. Yo'q, Bo'ldi. Endi videoni hozir yuklaymiz. Shuna qarab bir boladonni aytsa 82 yoshning atroflari, ya'ni plus minus 83 aytib beraman. 83. Ha. Bo'ldi. Qani telefon nomeringiz? 94 94 dan 020 020 0093. 0093 yine. Telefon raslo yerlashasizlar. GM Plus kanalidan ko'rdik tabashiysidan chiqmasin. Cobalt Midnight axı. 2025-yil 25 ming пробег. Hop, Black Edition обрисовка lar qo'yilgan, yani ko'rib turganlaringiz. Alloh bot tutdi. Balonlari yaxshi holatda. Salon qismidan yanlari karbon qilingan. Xo'p, yaxshisidan chexol, poliglonlar to'shalgan mashina. 25 500 monitor qo'yilgan, avtomat korobka. Alloh аккуратный. Краска lari родной axı. Родной absolyut. Benzindan bag'asında? Benzindami? Metan, ha, metan bor. Tushunarli. Metallari bor ekan. Alloh аккуратный. Necha so'mda turmiz ha? 155. 155. Xo'p, shunda ham metallar qo'yilgan, poli ichlari taxlangan. Bo'ladigan yerlari necha so'm endi buni? 48 bo'lsa berib bilaman. 145 lar atrofi bo'lsa. Yo'q, yo'q. Bitmaydi yerlar, ang. Xo'p, 148 general deyish beriladimi? Beriladi. Yana videoni hozir yuklaymiz, bir yarim soat yonidami? Shunga qarab telefonlashadilar. Yana ustida plus minus 1 million, yarim million qaytiladi axir baribir. Telefon nomeringiz 97dan 97 304 304 87 87. 87 87 yana. 2025 25 ming yurgan qarang. Yaxshi. Salonni olsangiz hozir 157 plus minus metan qo'yasizlar, ishlarini to'shaysizlar. Shu ana bu yana 165 dan o'tib boradi. Ya'ni bu yerda yana 148, yana ustida plus minus kelishlardan yeri bor. Telefon nomeri aytildi, bog'lanasizlar, kelishib savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz 2021-yil. Hop, avtomat korobka Cobalt bo'ladi. Yumshoq balonlar qo'yilgan, balonlarning holati zo'r. Salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Пробег 87 500 ni yurtibdi. Chexollarda qilgan, poliklonimlar bor. Hop, usul litrim nima bu? Akustika, akustika tuzilyapmi? Ava aparat nima u? Akustika, ha? Akustikalar tuzilgan, balonlari yaxshi holatda. Родной краска? Qaysinda? Mundami? Ha. Shu yerda пятно bor ekan. Motor hadoyan beri zo'rmi? Klapanlar tuzilmagan hali. Akustika tuzilgan kolonkalar bu yandami? Samfer bormi? O bor bunda. Bu yon tarafda. Orqa tarafda kolonka, polonka xullas tuzilgan. Bahosi necha deb turibmiz endi buni? 120. Bo'ladigan yerlari necha so'm? General news beriladimi? Telefon nomer 97dan 97 240 77 77 04. 04. Shunda 2021 yili bir пятно bor, 87 ming yurgan. Tushunarli. Ha, поколение metan, 4 yumshoq balon, chexol polik, yana ko'rdingizlar. 120 sal qimmatroq plus minus baholar tushdi-ku, kelishtirib bersak. Hozir videoni yuklayman, no? Bir yarim soat yana beri telefon uradilar. Zakon kelishtirib beramiz axir. Ava ava. Bo'ldi, tamom. Telefon urasizlar yana egadan. 2022-yil Cobalt Oppo bokidan avtomat korobka. 37 ming пробег. Mashin benzinda. Klapan buzilmagan, kulish ham demagan. Yana ko'rib turganlaringizdek. Balonlari yaxshi. O'zini balonlari. Kraska родной mi ağa? Kraska arka bas bir karışsaydı. Aha. Nelerinde? Hı. Şunun kraska bor. Tushunarli. Boshqa yerinde yo'q ax. Yo'q, 100% sahibi ko'rsatib, probeg kraskasini sahibi ko'rsatib pul beraveradi. Tushunarli. Hop. Salon qismini ko'rsatib o'tamiz. Chexol, polik 37 ming monitor qo'yilgan. Hop, torpeda zashta chexollar qo'yilib turibdi. Hop, bahosi shunda 118 aytib turibsiz. Boladan yerlari ancha so'm endi. Hozir videoni yuklaymiz, shunga qarab Bitta telefon orasida gaplashamiz. bir 12lar bo'lib borami? 112lar. 112 asal yana jo'ra. 15 dedang shunda. Ha. Xo'p, 115 millionlar bitib boradi, yana plus minus telefonlashadi, ustunda kelishilaveradi. Generalniy beriladimi bunga? Beriladi. Xo'p, yilini ko'rdingizlar, bunda yana 21 ni aytib turibdilar, 120 deb, bu yana 22 yurgan ham kam. Bir qo'l Xo'p. mashina. Yana telefon nomer 88 88 dan 301 301 77 aha, 70. 77 70 yana. Xo'p, telefon urasizlar, kelishib, savdolashib olaverasizlar. Yılan plan zakon ekan. Yana ustida kelsangizlar bo'ladi bemalol. Xo'p, bir emas, ikki emas, 3 4tini ko'rsatib o'tamiz, qaranglar. Zo'r baholarda bular. Yana ustunda aytilgan puldan kelishiladi. Birinchisi 2024-yil Cobalt avtomat. 20 ming probeg, balonlari yaxshi holatda ko'rib turibsizlar. Salondan bir qator ko'rsatib beradi. Xo'p, qaranglar, yaxshisidan chexol polik, rullar o'ralgan, kruiz kontrol knopkalar qo'yilgan, video registrator. Salonlar аккуратный. A kraska 100% родной. Bahosi Bahosi 138 million. 138. Qaranglar yana. Zo'r baho yana ustida kelishiladi. Plus minus 35 atroflari bitib boradi naqd bo'lsa. Xo'p, kredit, barter, naqd bo'lsa ketaveradi yana. Bunisi 2022-yil. Yumshoq bolalar qo'yilgan. Bolalar yomon emas, ko'rdingizlar, oppoq svet. Xo'p, metani bor. Поколение yurgani 112 ming yurgan. Qarang, undan yaxshi chexol polik. Rullada kruiz kontrollar bor. Probegi, video registrator, bar Malibu bor. Avtomat korobka ko'rib turganlaringiz. Kraskasi 100% toza родной. Gap yo'q. Bahosi qancha buni? 118 million. 118. Shunday ham kelishlardan yeri bor. Telefon urasizlardan kelishib, savdolashib olsangiz bo'ladi. Bir nomer aytib beradi boshda. Buni ham aytamiz. 97 97 364 364 07 76. 07 76. Yani shu ko'rib turgan 3 Cobalt ham shu biratdan oladi. Ha? Bunisini yili 2021 yil mexanika. 67 ming yurgan. Xo'p, 67 ming probeg, metallari bor. Klapan buzilmagan ekan, a? Buzilmagan, klapani ochilmagan. Xo'p, yumshoq balonlar qo'yilgan, balonlarning holati yaxshi ekan, ko'rib turibsizlar. Kraskasi родной axir. 15% yerida bor. Ha, 15% deyin bor dedilar yana kraskasini. Chexol, polik, Leonin bundan bor. 67 900 bo'lib turibdi. Mexanika korobka qarab berganlar uchun. Xo'p, metallari bor, sroklari bor, конечно. Necha so'm a bahosi? 110. Kelishlardan yeri bor yana. Bo'ldi, tamam. Qana telefon nomeri ham bir eslatali. 97 97 dan 364 364 07 76. 07 76. Bularga generalniy ekspert bilamizmi? Bo'ladi. Basa bo'ladi. Xo'p, shunda barter bor. Avtokreditda chiqadi. Примерно 20-25 lar bilan. Aha, и naqd bo'lsa ustida zakon kelishiladi. Beramiz. Bo'ldi, tamam. Yani telefon nomeri aytildi. GM Plus kanalidan ko'rdim, telefon uraverasizlar. Xo'p, do'stlar, Nexia 3 bir emas, ikkisini ko'rsatib o'tamiz. Mexanika avtomat diskalar qo'yilgan ekan shunda. Xo'p, buni yilinchig'i 2018-yil yumshoq balonlar qo'yilgan, metan gaz balon bor. Ne обрисовкаlar qo'yilib turibdi. Xo'p. Yurganicha bunaqa 90 ming. 90 ming yurdi. Kraskasi Mana shopirni eshigida пятно bor. Shopirni eshigida пятно bor. Xo'p, signalizatsiya bormi, jigar? Чехол yaxshisidan taqilgan. Assalomu alaykum. Monitor qo'yilgan, mexanika korobka, poliklar tashalgan. A bahosi necha so'm buni? 75 million. Kelishiladigan yeri bu ustida yana плюс минус. Aha. Bunisini yili necha? Bunisi 2017 yil, bam mexanika. Avtomat diska bog'lar qo'yilgan. Bu metan bor ekan bundan. Aha, yurgani necha bunaqa? 140 ming yurdi. Краска si? Aha, bir detalda пятно bor, signalizatsiyalar qo'yilgan. Salon qismidan bir ko'rsatib beramiz. Hop, hop. Xo'p, так, metan, polik, hamma narsa bor. Buni bahosi necha so'm? 72 million. Bo'ladigan yillari necha so'm endi? Qaytib beramiz. Ustunda kelishadi. 72 ketib beraman. Bo'ldi, tamam. Qani telefon nomer? 99 99 509 509 99 33. 99 33. Генеральный доверенность beriladimi bularga? Beriladi. Beriladi. Shunda avtokredit, barter, naqd pul ketaveradi. Bo'ladi. Bo'ldi, tamam. Yana do'stlar, Xorazm mashina bozorida shuning gaplar ko'rib boraverasizlar. Birdan like bosmasanglar, like bosib ketinglar do'stlar endi. Sizlarga shu arzonlaridan ko'rdik, bemalol kelishib savdolashib olsangiz bo'ladi. Jem Plus kanalidan ko'rdik deb aytish esdan chiqmasin. Sizlar bilan man shu Jamshid Rajabov. Xudo xohlasa hafta davomida video yuklab boramiz, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Shu like bosib qo'llab-quvvatlab tursangizlar bo'ldi. Kommentariyada o'zingiz fikr mulohazalarni yozib ketaverasizlar. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.